o'g'illarni sportida nima qilib yuribsan, bor ishingni qilsang-chi deydi. Shunaqa odamlar bor, ular yashash xohlaydi, lekin mablag' yo'q, возможности yo'q. Nima ishlamayman men televizorni, kerak emas dedim. Shayton ba'zi makon bo'lib ketgan. Bu anu qisqa klipda o'ynab yurgan. O'zingizcha yog'ini yopib yubordingiz, bu yog'ini unaq qildingiz, o'zingiz zo'rg'a gapirdingiz. Olgan pulingni oqlashing kerak. Sen o'zing neopitni bo'lsang agar, bu mukofotlar, mashhurlik, mablag' narsalar emas. Sen g'urda yotgan yashangiz shu narsa ahamiyati bo'ladimi deyman. Sevgi, muhabbat, voy gullar, lyubov degan narsaga men ishonmayman. Bo'ldi, bo'ldi, qilamiz. Xo'p, okey deb ketasiz, keyin esingizdan ham chiqib ketadi. Shu gapingizga javob bera olasanmi deganimki, uzr opa, e'tiboringizni qaratmoqchi edim-da, menga javob bermayapsiz deydi. Tanish bilishchilik bu juda ham alam qilar odamni shaxsiyatiga tegadi. Bu jamiyatda hamma teng. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Time Out kanalida intro loyihasi va bugungi intro mehmonimiz Hilola Isoqova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat, Xudoga shukr. Rahmat, yaxshi. Oxiri yetib keldik. Oxiri yetib keldingiz, mana ko'rishdik mana. Qachon jurnalist sohasiga kirgansiz va aynan nima uchun jurnalist sohasi? Masalan, aktrisa emas, qo'shiqchi emas. Aktrisa, qo'shiqchi bo'lish niyatim bo'lmagan hech qachon, chunki uydagilarim ruxsat berishmasdi. Xohlagan taqdirimda ham, lekin doim sahnada bo'lardim, doim e'tibor markazida bo'lishni xohlardim. Hozir ham xohlayman, lekin aktrisa yoki qo'shiqchi sifatida emas, balki nimadir yangi bir litso bo'lish mana orzuim bir. Nima desa bo'ladi? Bir yangi sohada kashf etgan odam bo'lgim keladi, mana bitta sohada bitta odam bo'lgim keladi, birinchi odam. Menga qarab shu qizlar ham keyin qo'rqmasdan shu sohani tanlab o'zini shu sevgan kasb bilan shug'ullanishini men ko'rsatib bermoqchiman qizlarga. Shu mana niyatim, orzuim san bo'ladi. Yo, hozir mana pul berib chiqqanman deysizmi? Demak, bu jurnalistika sohasida ham bo'lgan ekan. Yo, yo, bu pul berib nima degani? Bu pul berib degani o'tdi shu bolasini iqtidorli bo'lsa, o'tdi syomochnaya nima uchun, protsess uchun, kadr uchun baribir unga pul ketardi. Chunki u sizga foyda chiqqaningiz, o'sha imina jarayonlarga u pora yoki bir nima emas, u o'sha jarayonlarni siz qoplab berishingiz kerak. Anaqa narsa emas-da, men qizim chiqsang, garchi. Yo, yo, anaqa narsa emas. Chunki o'tdi, iqtidor bo'lsa, bor bo'lsa chiqardi bu paytda. Ota-onangiz qanaqa qaraydi mana sohangizga, masalan, televizorda ko'p ko'rishadi, baribir ular uchun qiz bola narsa qanaqadir yomon ma'noda gapirishganmi boshlarida. Mana onam haligacha boshqa sohaga o'tsang yaxshi bo'lardi deb aytadilar. Lekin odam bu narsaga boshqacharoq qaraydi. Chunki mana odam bilasizmi, yoshligimdan faqat shu chet el safarlarida bo'lardi. Mirovozreniya degan narsa kattaroq, shirinroq dunyo qarashida. И o'shanchun u mana shu ayollarni qanaqadir bir sohada juda ham katta o'rinlarni egallayotgan ni ko'rib, mana odamam bu narsaga yaxshi qaraydi. Agar o'zingga to'g'ri bo'lsang, shu yo'lsa yo'qotgan bo'lsa, senga yomon emas bir ko'proq yaxshiroq narsa olib kelayotgan bo'lsa, mayli shug'ullan deydilar. Onam uchun baribir endi ovqat qilish, uyda ishlarni qilish, bo'ldi, erga tegish, sovchi kishini o'rganish bo'ldi, shu narsa bilan shug'ullanish oyimga muhimroq endi baribir. Har bir oilada. Kim qiladi hozir uydagi ishlarni? Uydagi ishlarni men dam olish kunlarida qilaman. Qolgan kunlarda ukam bor, ukam qilib turadi, onam qiladilar. Ba'zilarda kelgandan keyin shu ozroq yordam berishga harakat qilaman, lekin nima ham qilardim, kelganim idish tovib yuvaman, boshqa naqa ishlar qolmaydi. Deyiz, qalbingga quloq sol, qalbing nima desa o'shani qil. Yo'q, mana odam, bilasizmi, mana xolilar odam, menga aytgan gaplari esimda qolgan, boqiy ish qilishing kerakki, odamlarga foyda olib keladigan, odamlarga ziyon emas, ularga yordam beradigan qanaqadir shu xalqni e'tiborida, xalqni sevgisini, muhabbatini qozongan inson bo'lishing kerak deydilar. Shuning uchun hozir men bitta loyiham bor. Hozir men mana shu sohada o'zim ozgina o'rganib, o'zimga shu joy yaratdim. Endi xudo xolisi bitta niyatim bor, shu imna yoshlarni imkoniyati yo'q yoshdagi bolalarga o'zini o'rin topishga yordam beradigan loyiha qilmoqchiman. Hammasi bor. Niyamda endi buni mana shu oilada xudo xolisi воплощать в реальность.
Инде хайотга тартып кетебиз. Wi-Fi-да кыласызбы курсту? Wi-Fi-да, лекин мен туурусун айтсам, энди бу режелер, орзулар менен эсе болмайды, лекин силерге айтаман, биринчи адам болосуз. Буну мен халкаро миқёсту кылыш ниятым бар. Яни битти ниятым бар, уни ҳам худо халаса амалга ошираман, агар хайот Аллах шуни агар менга пешонамга ёзган бўлса қилмоқчиман. Агар баъзи турмуш ўртоғим бўлиши керак, эрга тегишим керак. Агар шу турмуш ўртоғим ман бўлажак, мани қўллаб-квотласа, менинг учун ўхшайди. Бу дегани, бу халқаро мана шу ташкилотга бор, UFC-га ўхшаган. UFC мировой промоушн, да. Ана шу промоушнда биласиз, иккитагина ўзбек бор. Жуда ҳам кам. Ман хоҳламанки кўпроқ бўлсин ва ҳозир UFC-га чиқа оладиган иқтидорли спортчиларимиз жуда ҳам кўп. Улар лекин олиб чиқишга, улар чиқиш учун ҳали режа ҳам йўқ. Улар кўп нарса керак олиб чиқиш учун. Сиз нима қилмоқчисизлар? Мен ана шу дай ташкилотлар билан шунақа алоқам бўлишини хоҳламанки, ўзбекистонлик спортчиларга Yosh-yosh endi. Endigina orzu qilayotgan sportchilarga ana shunday qanaqadir osonroq chiqish uchun, o'zini ko'rsatish uchun. Siz menejer bo'lmoqchisiz-da? Shunaqa bo'ladi, mana shunaqa bo'ladi. Menejer bor, taklif qiladi, mana shunaqa. Buning uchun men ishlashim kerak, bilaman. Tilni bilaman. Xudoga shukr o'rganganman. Endi menga xalqaro o'sha tajriba kerak, baribir ham ta'lim, образование kerak. U hozir magistraturaga уже kirdim va chet ellar bilan shu chet el magistraturalari o'qishlariga harakat qilib ko'rmoqchiman. Mana shu yerda o'qib, ichidan bilib, shunday tashkilotlarda kirganimda voy kerak emas, bunaqa odam deyishmasin, qabul qilishmasin, meni ham tan olsin. Shunaqa odam bo'lmoqchiman. Yaxshi niyatlan orzu qilsiz, albatta orzingiz amalga oshishini xohlaymiz, chunki baribir O'zbekistondan ko'pchilik UFC'da qatnashsa, bu O'zbekiston uchun foyda birinchi navbatda. Har bir sportchi va sizga ham anchagina yaxshi bo'ladi. Ishingiz haqida gapirib bering, mana shu markaziy studiyadagi nima ish qilasiz? Aslan ish ko'pchiligiga misol uchun qiziq bo'ladi-da, bilganlar bor, bilmaydiganlar bor-da sizni. O'sha bilmaydiganlarga misol uchun. Markaziy studiyada o'zim blokim bor. Sport xabarlarini berib turamiz va ana shu joyda biz O'zbekiston jismoniy tarbiya va sport vazirligi va O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasi bilan hamkorlik bor. Va ana shu tashkilotlarni tadbirlarini ham yoritib turamiz. И эфирге мен өзім стилім бу ана шу мәселен қанақадар йығылыш болды, тоғырмы? Мутасадлар іштірокиде ана шуны башқа телеканалларда мәселен бергенде расми қилиб, унда оддий одам юнчалик тушунарли бўлиши қийин бўлади. Мен шу нарсани одамларга тушунарли қилиб етқизиб бергим келади. Шу маъносини нима кўриб чиқилди, ана шу ерда нима тўхтамга келинди. Одамларни қизиқтиргим келади. Одамларга мен ўзим ана кўраман, агар менга қизиқ бўлдими шу нарса, демак, кимгадир яна қизиқ бўлиши мумкин. Шунақа қилиб гапираман. Масалан, нимага менга ёзишади? Кўпинча шу боксчиларни, ММАчиларни берасиз, футболчиларни гапирмайсиз, деб ёзади. Ана куни биттаси 8 марта ёзиб, битта SMS. Нимага боксчилар билан қўрасиз, деб. Узур odamlarga Bahodir Jalolov, shu Murod Ahmadaliyevlar hozir har kuni ular haqida chet eldiz yaxshi-yaxshi xabarlar chiqadi. Shular qiziq bo'ladi-ku. Bilmadim, o'sha narsa meni juda ham ko'p nima qiladi, jahlim chiqadi. Qiziq-ku ko'pincha odamlarga men ko'raman promotorlar izohlarini. Nima uchun bitta odam shunga yoqmasa, demak, shunaqa narsa deb yozish kerak, tanqid qilib o'zichi odam kayfiyatini tushirishga. Futbolga qiziqqan bo'lishi mumkin-da, futbolchilarni ham yoritdingiz. Sport kanali bor bizda. Sport kanali aynan shu hamma sportchilarni sportga yoritadigan o'sha kanal ko'rsa bo'ladi. UzReport, futbol bor yana, boshqa kanal ham adirni ushlan ko'rsa bo'ladi-ku. Men masalan, o'zi kichkinaligim ham bo'lsa, mana shunga qiziq narsalar bilan to'ldirishga harakat qilaman-da. Men bu degani, men har bir chiqqan sport nimani berishim kerak emas, men qiziq bo'lgan narsalarni beraman odamlarga sport sohasidagi. Bu degani shou biznesda ham bo'ladi-ku, mana shou biznesda qiziq narsalarni beraman. Men sportdagi shunaqa qiziq narsalar. Efirda qancha vaqt sizga ajratdi? O'zi efirda qiziq materialingiz qanchalik qiziq bo'lsa, shunchalik ko'p vaqt ketaveradi. Masalan, bu degani, sana masalan 2 minut bor, o'shanga narsa qilib berdigan emas, masalan 10 minutlik zo'r narsa qilsam, 10 minut ajratib berishadi menga. Misol uchun ko'pchilik insonlar biron yoqqa ishga kirishdan oldin, endi misol uchun menda ham shuna bo'lgan, karyerani rost deymiz, o'sha karyerani rost o'ylasak, misol uchun sizlarda, misol uchun jurnalistlarda shu jarayon qanaqa? Karyerani o'zim tajribamda aytaman.
Ман киген доз радио киемен. Радио дошла бурген ман телевидение мане. Ман киргенем да телеканал ге крик келардым. Бурген изде утян скай дору ахрда чап тарафтан радио буларда. Ман шир киемен. Шо кимин он алтын шилде сайло жерайонлар буген. Ана шун ярд киемен интерконтинентал. Ана масада ушате ярд лген кота штаб буген. И киен радио гут кит киемен. И мана шу ут жерайонде мана шу теле телеканал шодымлар ишлерди, жамоа бўларди. Қатта доим шовқинли, ҳамма югурган, ҳамма мидирқиган. Имон шота секин ўтиб кетишга ҳаракат қилардим, чи мана курмасин деб ерга қараб секин ўтиб кетардим. Чунки ман уялардим одамлардан. Ҳалгача уяламан, лекин ҳаракат қиламан уни кўрсатмаслиги. Жуда ҳам ана торсинам ўтиб кетардим. Хонамга кириб, ўша радиода ўрганиб, ярим йил шунақа юрганман. Орада биринчи март айтаман, ҳеч қачон айтмаган бу нарсани. 2016 yılda ben Assalom Uzbekistan'a casting'e bitti tanışım. Barıp gelin casting'e diye. O da bana arzuymuydu. Casting'e bargen ben Assalom Uzbekistan'a kırgen ben... Ben bilesin mi uzu? Uzunca cah itibar kıratabigen derecede kinmiyim. Ben şu skromlu rakiyin işini yakışık kurama. İ ben yanımda sal keltara kingen kızım bariydi. Çarali yasanıp giden. Ben de o dey rubaşkı okşumdaki o dey koyunaya kinim. Oddiy o'sha oyma bergan anaqa etikda yo'ma yomon kiyinmayman men normalni qimmat kiyinaman lekin oddiyroq kiyinishni yaxshi ko'raman i o'shani kirib qaradim mayli dedim shukrim xudoga shukr meni shunaqa husnim bor mayli shukr qildim kirib qaradim qarasam uje e'tibor ko'proq o'sha qizga ketyapti mayli jim o'tirib turdim keyin Касинг бошланди. Ман 1-чи марта ўзбек тилида умуман ўқишим унақа тез сифрлар қўйишган. Ўзбек тилида қийналаман ўқишга яна тез чиқиб кетиватди. Озгина шошиб қолдим. Окей, у қиз югурлаб ўтириб олди. Ассалому алайкум деб бошлади ўзбек тилида ўқиган экан. Кейин бўлди, ҳамма вой. Дешти у қизга. Бўлди дедим, чиқдим, шунақа йиғладим. Қор ёғватди. Кўчага чиқдим, йиғлаб турибман қор тегида. Шунақа афсусланиб нимага келдим ўздимман. Кейин оймга телефон қилдим. Оим олишмади. Умуман ишламайман мен телевизионда, керак эмас дедим. Десам, оим борди, энди радиога бориб ишлаверди, дальше дедилар. Кейин майли дедим, ўзимни қўлга олдим. Умуман ишлагим келмади. Умуман шунақа уйга кетдим, уйдагиларим билан ўтиргим келди. Телевизор кўриб, нима қиламан ўзи совда бориб, қор тегида, у ерда ҳам, радиода ҳам ўтираман, деб, лекин ўзимни қўлга олдим. Бордим радиога, ҳеч қаққа бормагандек кириб келдим, сўрашмасин, энди қаққа борганинг деб. Кириб келдим, ўтирдим, дальше ишимни қилдим, кейин ўқиш бўлган бўлса, апрель келди, уже ҳама янги мавсумга тайёргарлик кўрияпти, ўшанда Қадам сериалини продюсери биласиз-ку, Бахтиёр Сафаров. Бахтиёрга доимо кўрганларида ўтиб кетиватди, "Ассалому алайкум, сиз нима иш қиласиз ҳози ҳозир?" деб сўраварди. 4-5 марта сўраганлар. Ҳар тоб айтардим, радиода ишлайман деб. Охирги марта шу апрелда кўрганлар Бахтиёрга чақирганлар мен. Nimaki siz bu yerda ishlamaysiz, televideniya tarafga chiqib, bu yerda jamoada. Men qo'shilmaysiz deganlar, men kim uyalaman ozgina desam. Yo'q, sizni ko'rinishingiz juda ham yaxshi. Prikolnaya внешность у себя deganlar-da. Xursand bo'lib ketganman. Sport oborsangiz bo'ladi, chunki men o'zi shaddotiroqman-da. Sport oborsangiz bo'ladi deganlar-da. Mana oborasiz mana. Sizga sport deb berganlar. O'shanda birinchi marta umuman men sport haqida qanaqa tushuncham ham yo'q edi. Keyin o'shandan o'sha apreldan boshlab 2017 yil apreldan boshlab shu boshlangan shu yangi polosa жизни. И ana shundan boshlab keyin 8 oy shunchaki ishlardim. Men ishga olishmagan, pul berishmasdi. O'zim pulimga uydagilarim berishardi, kelib ishlardim. Stajyorda shunaqa tushunchasi. Stajyor degani u ish o'rganadi. Shu masalan, men ish qilardim, men efir topshirardim. Уша пайтаги директорimiz бўлардилар, Абдусамат ака, билганмисиз, Wi-Fi ўша пайтда. Улама айтдиларки, сен ҳали текст ёзишни ўрганмагансан, текст ёзишни ўргансан, кейин ўзим сан ишга оламан дедилар. Мен текст ёзишни ҳалигача текст нима ёза олмайман. Анақа билан, хатолар билан ёзаман, ўзбек тилида, чунки мен ўрганмаганман, грамматика рус тилида ўрганганман. Олмаганлар, кейин охири шу омадим чопга. Ishga kirib ketganman, o'sha oila ham olishdi. Markaziy studiya shundan o'tgan. Markaziy studiya bo'lmas edi. Markaziy studiya bo'lmas edi unda. Unda endi boshlangan kechki 11 da ikkita bola o'tirib olib, qiziq xabarlarni berardi. Unda markaziy studiya u hozirgi markaziy studiya emas edi. Endi boshlangan edi. Ammo Zavqli sport degan ko'rsatuvimiz bo'lardi. Menda Zavqli sport Jaloliddin bor. Mirzayev unda hashtag. Shunaqa shou biznes har xil sohalarda. Hozir faqat triklardan shu sport bilan hashtag qolgan markaziy studiyani tarkibida qolganlar yopilib ketgan. Shu vaqtgacha nimalarga erishdingiz-u, nimalarni yo'qotdingiz?
shu vaqtgacha ko'p narsaga erishdim, Allohga shukr. Hamma narsam bor. Nimani yo'qotdim? Men bu dunyoda hech nima yo'qotmaganman hali. Sochim, do'st. Do'stlar, do'stlar bor hayotingizda yo'q, ular keladi, ketadi, u yo'qotishni hisoblamayman. Yo'qotish men uchun yo'qotishlar. Masalan, men ikkitagina o'zi o'sha paytda bir o'qishga kira olmaganman, etmaganman. Sizga o'qishga kira olmagandim, bir yil tayyorgarlik ko'rganman. O'sha o'qishga kira olmagan yilimda, to'g'risini aytaman, bittagina do'stim yonimda qolgan edi. Hozir mana yaqinda to'y bo'ladi, Sevinch degan o'rtog'im bo'lgan, shu o'rtog'im menga yordam bergan. U televiziya sohasida emas. Ha, televiziya sohasida emas, shunchaki istoriyam qo'yib turaman, ko'p odamlar so'raydi Sevinchdan. O'sha o'rtog'im yonimda bo'lgan, mana qo'llab-quvvatlagan, o'sha odam menga qanaqadir shu taskin bergan bo'ladi. Shu yili kira olmagan yilim bu men uchun katastrofa, voy kira olmadim. Bo'ldi, endi nima qilaman deb yig'lab ham yotganman. Lekin tayyorgarlik ko'rdim. Qirdim, yo o'sha do'stim bo'lgan yonimda. Keyin mana hozir juda ham ko'p do'stlarim bor, juda ham ko'p do'stlarim. Telefon qutirishadi, lekin afsuski bugun istoriyamga qo'ydim ertalab ko'rgan bo'lsangiz, afsuski hozir menga ko'p odamlar telefon qiladi, shunchaki qiladi deb yozdi. Qilmaydi, shunchaki qilmaydi. Har doim qilganda men kutib turaman. Nimadir so'raydi hozir deb kutib turaman, keyin bilasanmi, Hilol, mana qayer dedi. Bo'ldi, xo'p, deyman. Tushunaman. Men qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilaman odamlarga. Men odamlar nima bo'ladi? Reska ko'p gapiraman, bilasizmi? Prima efir qilganimda men o'zimdan assalomu alaykum deb o'tirmayman. Aziz do'stlarim deb. Men cho'p gapiraman. Nima o'ylasam shuni gapiraman, javob beraman. O'shandan keyin menga ko'p mana Amirxon ko'p aytadi. Hilola, nimaga san unaqa gapirasan efirda? Umuman kirma bo'lmasam jonli efirga deydi. Agar nervinch demasa, umuman kirmagin deydi. Keyin baribir ham yo'q, bitta kirich bugun deyman, yana boshlanadi. Hilola, qoshingiz unaqa, bunaqa. Qoshim o'zimnikin. Keyin sekin o'chirib qo'yaman. Ha, yana bitta narsa. Olgan narsa. Bu shu Amirxon haqida gapirdim hozir. Amirxon. Men eng shu hozirgi mana shu 2 yil ichida topgan do'stim bo'ldi. Amirxon mening eng yaqin do'stlarimdan biri. Ko'rinishidan bilasizmi? Yurayotganda xuddiki hech kim bilan ishi yo'q odamga o'xshaydi. Bilasizmi, yurganda, gapirganda hamma bilan yaxshiligi, u odam ichidan qanaqa odamligini men bilgandan keyin hurmatim juda ham oshgan. Bu odam, bir narsa aytaman, Amirxon. Hech qachon hech kimga yomonlik qilmaydi, javob bermaydi yomonligiga. Unga qilishadi, mayli deb ketadi. Shunaqa odam, men u odamdan shunaqa narsani o'rganaman, shu jihatni-da, odamlarga yomonlik bilan javob bermaslikni. Ham qo'li juda ham ochiq, juda ham ochiq ko'ngil odam. Ko'plar menga yozishadi istoriyada, voy nimaga bir-biriga mossizlar deb shu narsa ko'p yozishadi. Lekin shu narsani aytaman, do'stlik erkak va ayol orasida bor. Bor. Qachondir shunaqa bo'lganmi? Misol qachondir sevgiga aylanadi deyshadi. Kimdir aytadi baribir. Sevgi bu nima desa bo'ladi? Sevgi bilasizmi nima? Masalan, opa singilda ham sevgi u deganda любовь. Любовь bu narsa siz uydagilardek ham shu narsani his qilasiz. Любовь juda ham bilmadi. Любовь faqat er-xotin orasida bo'ladigan narsa emas, o'ylayman men narsani. Lekin men menga yaqin odamlarni men yaxshi ko'raman. Masalan, Amirxonni ham yaxshi ko'raman, do'stim sifatida, akam sifatida. Menga doim motivatsiya beradi. Bilasizmi, Amirxonda narsasi bor, u sizgacha o'tirganingizda motivatsiya berib, sizni joyingizdan turg'izib yuborishi mumkin. Nima qilib o'tiribsan? Tur, shunaqa. Shunchaki hozir uni darslar ketyapti. Darslar bilgan bo'lsangiz, da, anaqa Umarov Energy ochgan. Shu narsa juda ham hozir populyar bo'lib ketdi, mashhur bo'lib ketdi, chunki rostdan ham Amirxon bera oladi shu narsa motivatsiyani. Shuning uchun ham men juda ham hurmat qilaman shu insonni. Hozir mana olgan narsa bu, то, что я приобрела это mana shu do'st. Shu Amirxon aytishadi, MyFive'ni bosh prodyuseri deb shu gap rostmi? MyFive'ni bosh prodyuseri edi. Hozir ham hamma prodyuser deb munosabat qiladi. O'zi Amirxon hech qachon mansabga bog'lanib qolgan odam emas edi. U prodyuser bo'lganda ham hozirki yurardi, prodyuser bo'lmasa ham shunaqa yurardi. Amirxon o'zi har doim bir xil. U keladi, o'zini ishini qiladi, hech kimdan ishi yo'q, adabada olishmaydi, ketadi ishini qilib, shunaqa odam. Hozir afsuski prodyuser emas, ba'zi bir sabablarga ko'ra, lekin hozir ham shu qilgan ishini qilib yuribdi, hamma baribir ham shunaqa hurmat qiladi. Oldingidek. Kimni ko'rsatib yuborsa, baribir oxirgi gapni o'yetadimi? Kimdir ko'rsatib yubormasa, o'zi Amirxon nima uchun prodyuser bo'lgan? Chunki u kreativ. Mishleniyasi kreativni bo'lganligi uchun. И hozir ham kimdirga nimadir masalan kerak bo'lsa, agar qanaqadir maslahat kerak bo'lsa, Amirxonni bemalol kelib so'rash mumkin. Amirxon
вақт юқ болып тұрсам, кеткен шашып кеткен болсам, тоқтайды и береді жауап. Шынақ-шынақ қысай, машинақа яқшы болады дейді. Йоке кемдір түшкенеге түшіп қалса, немеге дейді? Амнақ-амнақ қаласа болды, алды бұ нәрсі деп. Шынақы гәпірді ке одамлен кәйфет көтарылып кетеді. Шынарсаны ма көрген ма, амнақ онды білемай шынарсасыны. Өзімге алыш қақылай ма шынақы жиқатларын. Сақызы плюс ба минус томалар? Білесі ма? Бұтан әрсен етті ма? Мен қачан хайатты минус томаларын үзләшке қаракет қымай ма? Йоке плюс деп, хамма нәрсәне плюске айландырып кетәдиген адамлар. Шундый адамларны иш йөрешәде дишәде. Чөнки бер танышларым бар, мадер булса ям, даим негатив. Якында карантин ям, як карантин. Тигәмейди, хәле бер дип йөргәнне менә ачылды хамма. Мен айттым, күрдеңме? Яхшы нәрсә ойлаш керә дийме? Яхшы нәрсә ойласа, яхшы нәрсә келәт дип. Вай, сан, ул хатта нима, сан иш нима белмисән? Ул балларны спортта нәкъ йөрәпсән? Бар, шинне кысайчы диде. Құдағы шүкір ма, ішімі топтым, ішімі қом ма, Аллахға шүкір ма, ішімі бар. Сәз нәчет іші еқ де, ұтырып шынақы коментарий азысы, ішімі бөмеген адам. Өке, сіз нема ұтырып кемінің едір азып ұтырыш ке вақты із бар ма? Йоқ. Сіз нәқы нәрсілі азымыз, шүкі өзіңіз іші із бар, іші із ебі баш қалабыла. Шынақы бекар чы адамыла кіру алып, шынақы сен азатты, мен өлеге жалқы. Бір қалады бі жауап береме. Бір қалары шынақы бір азышатты, мен көзім шық кетеді. Нақыт ке сен құдай мұсын, инсан мұсын шынақы нәрсілі азып отген емі. Зәпарттегі хайванге дәш телефон берісі, сәндеке кеп азмейді Яхши йигит дейман, давай номерингни ташлаб қўймагин дейман. Сен мен гаплашиб оламан, ўзим шу гапинга жавоб бера оласанми деганимки, узур опа, итборингизни қаратмоқчи едим дей, менга жавоб бермаяпсиз дейди. Шунақа ҳолатлар бўлганми, мисолчун, йўқ, мана ҳозир ҳам дарси бўлади, мисолчун, ишингиздан кўнглингиз тўлмай. Har doim. Мен бунақа бўлди, йиғиштираман деган нарса. Йиғиштираман деган нарса бўлмаган, мен ҳеч қачон ишимдан охиргача кўнглим тўлмайди. Har doim nimadir yengillik narsa xohlayman, yengil narsa, kattaroq narsa qilishim kerak, qotib qolganman deb o'zimni har kuni shunaqa tanqid qilaman. Bugun turibsan, mana ish qilishing kerak deyman. И hozir qilaman degan paytimda mana martda nimaga bordim? Tika TRT kompaniyasi bilasizmi? Televideniye bor Turkiyada. TRT Xabar, har xil shunaqa TRT katta teleradio kompaniyaning o'sha nimasi eng katta muharriri bizga dars o'tdi. O'shlardan dars o'tdim. Turklardan bir hafta sertifikat ham oldim. Men uchun boshqa dunyo bo'ldi-da, boshqa olam bo'ldi. Ular yo'q narsadan shunaqa qiziq narsalar chiqazishar ekan, shu narsani o'rgandim-da, men bu yoqqa kelgandan keyin. Qotgan ishimni ko'rsa, xilol ma qolsan, qaragan odamlar nima ishlar qilyapti o'tdi. Ula yo'q narsadan shunaqa bir qiziq narsalar qilyaptiki, nechidir million prosmotr bo'lyapti. Oddiy lavha bizda unaqa narsa pokka shu tomon ko'rmaganman. Qanaqadir lavha 1 millionta prosmotr olib tarqalib ketganida. Men aytmoqchimanki, stil, podachi ularda boshqacha, ularda bizda masalan bitta tadbir bo'ladi, bitta press-release bilan chiqasanda, o'sha narsada 3 minutlik lavha qilib kelishadi. Ko'rib o'tiraman, bitta gap aylanaveradi 3 minut. Ular даже katta xabarni 30 sekundli rolik sig'dirib olishi mumkin ekan. 30 sekund ichida siz shunaqa ko'p ma'lumot olasiz. Chiqadi, videosi chiqadi, oxirida mana titrlari bilan. Shu narsa o'rgandimki, har bir videoning tagiga titr yozish kerak ekan. Nimaga deb so'raganimda, chunki u yerda masalan eshitmaydigan odam bo'lishi mumkin, u titrga qarab bila oladi. Iman rostdan zvukini o'chirdim, titrga qarab men materialni xuddi zvuki bilan, muzikasi bilan ko'rgandek bo'ldim. Shunaqa narsani o'rganish kerak ekan. Shu narsani men o'rganim ozgina bilib keldim. Hatto ularda rasmiy xabarlar TikTokda ham chiqar ekan. Rasmiy xabarlar TikTokda berishar ekan. Men qoyil qoldim. TikTok hozir bilasiz bizda qanaqa. Ani men to'g'risini aytaman, ochiq oydin. Ani shayton ba'zi makon bo'lib ketgan. Shunaqa bo'lib ketgan. Men o'zim ukam ham kichkina juda ham qiziqadi. Vaqtini o'tkazib o'tiradi shu. Faqat video ko'radi. Men 2 soat mashinada o'tirishi mumkin. Aytaman. Sen nima qilding bugun deyman, mashinadan boshqa nima qilding bugun desa, urushib ketishi mumkin men bilan. Yo'q deb, yosh bolam psixikasiga juda ham qattiq ta'sir qiladi. Bitta narsa aytaman, bu maqtanish emas endi. Keyin onam chiqqanlar, bugun mana har kuni bittadan sura yodlaysan deydilar. Sura yodlatamiz. Shuni yodlaydi, keyin 5-10 minut qarab o'tiradi, keyin ko'chaga chiqadi. Shuni hozir biz harakat qilyapmiz olish uchun. Men ukam tashqari qancha odamlar bor, qancha bolalar bor TikTokda o'tirgan, nima bilan ko'rishyapti o'tdi. Bega Life degan narsa ham chiqdi hozir. Unda ham o'tirishibdi ko'plari, yoshlar xuddi anaqa bitta narsaga matoga tikilib o'tirishadi-ku, bir-biri bilan ishi bo'lmagan. Shu oxir zamon emasmi shu narsa?
kim bir-bir bilan ishi yo'q. Hamma o'z bilan ovora. Hamma yaxshilik qilmasdan shuna bor telefonni olib o'tirsa bo'ldi. Telefonsiz o'zini yo'qotib qo'yadi odamlar. Shu narsa men uchun juda ham katta katastrofikiy narsa deb o'ylayman. Shunaqalarga nima maslahat berasiz? O'zingiz. Bilasizmi, har bir bekor o'tgan vaqt javobi bor. Nargi dunyoda shu narsaga javob beradi. Men hozir o'ylayman bir xillarda o'tirib qolgandan keyin nima deb javob beraman deyman. O'tirganimga prosta o'tirib madir qilsam, pulda bo'lsam, foyda bo'lsin deyman, shu narsa harakat qilaman. Даже хотя бы shuni o'ylab ham odamlar harakatsiz o'tirmasligi kerak. Пока возможности, chunki shuncha odamlar bor, mana bizga murojaat yetib kelishadi, bilasizmi odamlar. Hozir ham bugun ham mana kecha magazinga kirdim, chiqayotganimda bir ayol turgandilar, ko'zlari ojiz ekan, yonlarida qizlar bor edi. Chiqib sumkamni oldim, o'tib ketvasam, shu qiz yugurib kelib meni quchoqlab oldi, "Opa" deb. Keyin qarasam, "Qila olasiz, men bilaman, maska" dedi. Shunda ham tanidilar. Keyin xursand bo'lib ketdim bir tarafdan, keyin so'rasam, "Oysi ham oylari Hilola bizni borgan telekanalga bizga mablag' yetishmayapti, erimni operatsiyasiga dedilar. Bugun ham kelishdi. Shunaqa odamlar bor. Ular yashash xohlaydi, lekin mablag' yo'q, возможности yo'q, yoki sog'lig'i yo'q. Asanda hamma narsa borsan, o'tiribsan. Kinodami, serialdami, klipdami, tushdi qolardi. Klipda, Ibektiyon juda ham ko'p bo'lgan. Takliflar juda ham ko'p bo'lgan. Boshida qiziqqanman 1-2 marta. Keyin qaradim bir ikki qizlarni klipda juda ham ko'p kliplarda chiqishadi. Hozirgi ahvol. Hech kimga, masalan, hozir qiziqmasdi o'sha odamlar chiqqan. Keyin men o'yladim, "Ma dedim, qarang. Klipda chiqib yurdim, aylanib, voy" deb. Ertaga men shunaqa mansab ko'tarilishni xohlayman-da. Shu karyerni rost bo'lish xohlayman. Davlat ishlarida ishlashni xohlayman. Juda ham ko'p niyatlarim bor. Qanday qilib men kostyum kiyib odamlar yonida bir jiddiy narsani gapirishim mumkin? Keyin chiqib olib, bir jiddiy narsa bo'lishi mumkin. Men chiqib gapirayotganimda bu ana qiz klipda o'ynab yurgan qiz. Qanaqa qarashadi menga? Shuning uchun men o'yladimki, menga to'g'ri kelmaydi bu narsa deb. Lekin bir tarafdan aytaman, hozir bilasizmi, jurnalist serial bo'lgan, shou jurnalist serialni tasvirga olgan inson yana bir serialni tasvirga olyaptilar. Menga rol taklif qildi. Imini o'zimni jurnalist bo'laman. O'zimni rolimni o'zimni telekanalimda o'zimni o'ylaydigan epizod taklif qilganlari uchun, men odam yaxshi bilganim uchun ana shu o'zimni rolimni o'ynashga epizodlarda rozi bo'ldim. Aytasiz, men 2017-yil kirdim, oldin radioda ishlardim do'st. Mana hozir televideniyaga kirganingizdan keyin mana hozir qizchalar ham oldingizga borib qila olapa deb kelyapti. Bari ozgina bo'lsa ham mashhurroqsiz-da. Shu narsa sizga qanaqa ta'sir qiladi, misol uchun o'zingiz uchun? Vot imini men ozgina men nima deb bo'ladi? Mashhurlikka men erishmayman. Bilasizmi, nimaga erishaman? Mashhurlik emas. Men meni so'zim nimadirni означать qilishini xohlayman. Odamlar uchun meni so'zim nimadirni o'zbekchada nima bo'ladi? Чтобы что-то мое слово значило. Meni so'zim nimadir anglatish. Anglatishni, meni so'zimni jiddiy qabul qilishini xohlayman odamlar. Meni ko'rganda shunchaki gapirganimda menga ishonishni xohlayman odamlar. Shuning uchun men ko'p reklama olmayman. Mana sizga aytaman, hozir ko'p reklamalar berishadi. Reklama qiling deb. Ha. Men olmayman. Faqat tanishlarimga qilib beraman reklama. Nima uchun? Men odamlar meni ishonishni xohlayman. Chunki men bir narsani pul olaman, u narsani reklama qilaman, keyin odamlar ishlatadi, ularga yordam bermaydi, men u narsani xohlamayman. Odamlar aldashni, men odamlar menga ishonishni xohlayman. Shu narsa menga muhimroq. Mashhurlik emas. Mashhurlik ham bir qiladi, bilasizmi? Ko'chalarda tanishganda yoki mana kecha ham aptekaga kirdim, yugurib kelib, zo'r-zo'r dorilarni beryaptilar. Mana shu yaxshi konsultatsiya qilib, endi narsa приятно bo'ladi. O'zingizga ham xursand bo'lasiz. Lekin agar o'ylayman, agar men oddiy masalan oddiy mana qiz bo'lganimda kirib kelganimda menga bunaqa munosabat qilmasdi-ku deyman. Shundan ham ozgina xafa bo'laman. Boshqa odamlar kirganda ular yonida sizga bunaqa qilsa g'alatiroq bo'lasiz-da. Har doim siz intervyu olasiz sportchilardan. Hozir men sizdan intervyu olaman. Nimalar his qilasiz? To'g'risi bo'ladi, ashinani. Men hozir bitta narsam bu, agar Nito gapirgan bo'lsam, buni gestashirmikanlar deb o'ylaman shu narsa menga. Hozir birinchi o'ylantirayotgan narsa, o'zim intervyu olganda sportchilar bilan kelishib, ularni chiroylikkina qilib, yasab, o'rab berish xohlayman efirga. Ularni yaxshi tomonlardan ko'rsatish xohlayman, lekin ba'zi bir ikkita sportchi bor, xo'pmas, hammani hurmat qilaman. Ularni umuman gapirish xohlamayman. Chunki men bilasizmi, sportchini faqat uni insonlilik tarafdan emas, men uni
спортдаги yutuqlarni ham inobatga olish xohlaymanda. Ko'p yoshlar bor, sportchilar yozishadi, xilol opa, meni ham olib chiqing. Qancha jang o'tkazgansiz? Yo'q, endi jang o'tkazaman, lekin men zalda shug'ullanaman, deydi. Mayli, sen ham sportchisan, lekin bu yerda shunaqa bir O'zbekiston sharafini himoya qilgan, hech kim tanimagan sportchilar bor. Ular uchun ularga nisbatan bu nohaqlik bo'ladi, deyman. Да, сана, бу одамни, масалан, сўраган, пули кўпроқ ёки кўриниши яхшироқ бўлиши мумкин. Шундан фойдаланган ҳолда улар мен олиб чиқиман, спортчиман дейди, лекин узр бўтди. Шунақа одамлар турганда бунақа қилиб бўлади деб ўйлайман. Йўқ, ҳозир нимани ҳис қилаётганингизни айтмаясиз, бори гап олиб қочасиз, бори ёдам яққа. Жуда ҳам мутси бўлади. Қанақа бўлар экан шу интервью бериш? Интервью бериш мен учун бу ичимдаги gaplarni odamlarga yetkazish uchun yaxshi bir возможность bo'ldi, imkoniyat bo'ldi. Shundan men xursandman. Shuni his qilasiz. Chunki bilasizmi, bu ham bir menga Alloh bergan bir qanaqadir marhamatdi, chunki hammadan ham intervyu olish menga hamma narsaga shukr qilaman. Degan boshimga tushgan hamma narsaga shukr qilaman. Hozir ham men shukr, demak, odamlarga qiziq, ozgina bo'lsa ham qo'rqganishim. Ko'pchilik jurnalistlarning asosiy daromadi bu shu Instagramdagi reklama va to'y marosimlari. Siz to'yga chiqasizmi? Men to'yga chiqmayman. Birinchidan, o'zi chiqish xohlasam ham to'yga chiqishga uyalaman, chunki jonli publika bilan hali ishlashni yaxshi bilmayman. U hali ustozlarimiz bor, zo'r gapirishadigan, masalan, Nilufar Sotivoldiyeva bor, zo'r gapiradi. Men u odamni gapirganini ko'rib olib qolaman, har doim qarab o'tiraman. Shu Nilufar Sotivoldiyeva kelsa agar qanaqadir tadbirga yaqinda ham keldilar, shuno kelarlar tayyorgarlik ham ko'rmaydilar. Shuno kelarlar olayli tekstni chiqib shunaqa chiroyli gapiradi, xuddiki men bir oy tayyorlanganimdek gapiradilar. O'shancha ularga qarab turaman, shunaqa odamlar borda menga qatdan yo'l bo'lsin, men o'rganishim kerak. Endi ko'pchilik chiqyapti, yo'l bo'lsin dost. Bu birovni baxtli kuni, siz chiqib ana neopitni bo'lib turib bitta ikkita gapda o'zizcha yog'ini yopib yubordingiz, bu yog'ini unaqa qildingiz, o'zingiz zo'rg'a gapirdingiz va odamlar ovqatingizni o'tirib turib eshitmaydi, bu narsani nohaq qilaydi, olgan pulingni oqlashing kerak. Birovni baxtli kunini sen nima haqqing bor buzib berishga? Sen o'zing neopitni bo'lsang, agar o'rgan o'tirib keyin yaxshi bo'lgan keyin chiqqan, shunaqa deb o'ylayman men. O'pitingiz olsa chiqasiz. O'pitim oshib, agar oyim nima deydilar menga, agar turmush qurasam, ering ruxsat bersa chiqaver deydilar, lekin hozir men ruxsat bermayman. O'zingizni uchta so'z bilan ta'riflab bering. Vaще, birinchisi aytganimdek chort kesar. Ikkinchisi bu doim yengilikka harakat qiladigan odam. Yengilik bitta joyda qotib qolishdan qo'rqadigan odam. Uchinchidan, bu men juda ham orzular, juda ham ko'p orzu qiladigan odamman. И hamma narsaga shukr qilaman. Endi har bir insonda ma'lum bir orzular bo'ladi-da, mana hozir ko'p orzu qilaman deganingizga aytaman. Menda ham ko'p orzu bo'ladi, sizda ham, xolanki. Shu orzularingizdan qay biriga erishdingiz-u, qay birlari yana bor? Qanaqa orzularingiz bor? Men bu yili именно mana shu yilda eng katta narsaga erishdim. Buni endi hozir hamma yonda chiqib aytish, bu aytiladigan narsa emas. Olimpiya tomonidan eng yaxshi sport. Yo'q, u narsa emas. Bu mukofot yoki bunaqa ma'noda aytmayman bu narsani. Men ruschada istina deyiladi-ku. O'sha mana shu hayotni istinasini tushunib yetdim. To'g'rimi? Da. Hayotni men uchun hozir hayotni mazmuni bu yozib o'tganman. Bu mukofotlar, mashhurlik, mablag' narsalar emas. Men uchun men boshqa narsaga erishaman. Bu dunyoga tegishli emas u narsa. Shu narsa mening yutug'im, chunki marta o'qiganman, bu dunyoni istagan odamga u dunyosi berilmaydi. U dunyoni istagan odamga ikki dunyo beriladi. Bu ham u ham. Shu narsaga harakat qilaman men. Shu narsaga bilasizmi, amal qilishni boshlaganimdan beri men uchun ahamiyati yo'q narsalar, masalan, oldi ahamiyat bo'lishi mumkin edi, meni orzuyim, voy, katta narsa bo'lishi mumkin edi. Hozir narsalar men uchun muhim emas. Qanday orzularingiz qoldi unda? Hop, shu narsani mazmuniga yetsiz. Meni orzuyim bilasizmi, nima? Bitta orzuyim bor. Eng katta 5ta orzuyingizni sanab bering, sochim. 5ta emas, men bitta orzuyim bor. Bitta orzuyim bu jannatga tushish. Bo'ldi, meni boshqa orzuyim yo'q. Boshqa narsalar u orzu emas men uchun. Orzu emas, u bilasizmi nima? Ko'p narsalarni orzu qilaman. Orzu qilaman emas, ya nekorrektni vrizilasiz. Men ko'p narsani plan qilaman. Xohlayman ko'p narsani, lekin orzu deganda eng katta orzum bitta. Qolganlar esa rejalar, planlar. Shu narsalar amalga oshsa, oshmasa nima? Bu dunyo baribir o'tib ketadi. Baribir o'lamiz. Men shu narsani o'ylayman keyin.
yoki kimlardir urushib qolaman, yoki nimadir qotib muammo bo'lganda ham ichimdan siqilishni boshlayman. Nafasim siqadi. Nima qilib qo'ydim? Voy, nima qilaman endi deb o'ylab o'tirgandan keyin to'xtadim-man. Baribir kelasan bir kun kelib o'lasan, sen o'shandan ahamiyat bo'ladimi shu narsani deyman. Sen g'urdiyotganing yashangiz shu narsa ahamiyat bo'ladimi deyman. Shu narsa shu odam fikri yoki nimadir deyman. Bo'l, zabuti, отпусти deyman. Esimdan chiqaraman bo'ldi. Tushunmla menga oson yashash o'shaning uchun ham. Armoningiz bormi? Armonim yo'q. Umuman. Armonim yo'q. Yo'q, men armon bilasizmi nima degani? Bu nimagadir erisha olmagan narsa. Erisha olmagan narsa yo'q. Hamma narsaga erishdingizmi? Men armon emas, mana bitta hozir al amalga oshmagan narsam bor. Bu men rostdan ham kimnidir uchrata olamanmi o'zim rostdan ham sevgan bir odam uchrarmikan deb o'ylayman bir xillada. Shunaqa o'y bo'ladi menda, chunki o'rtoqlarimni ko'ryapman. Baxtli ham esa nima topib ketishyapti. Menda hozircha o'xshagani yo'q narsa. Shu vaqtgacha hali hech kimni sevmagansiz, sevilmagansiz. Narsa haqida men shunday lichni narsalarni gapirmayman, bilasizmi o'zi bosh. Intervyu bar hayotiy chiqadi. Intervyu deganda ham baribir odam lichni prostransiyasi bo'ladi-da, lekin men bitta narsani xohlayman, bilasizmi? Meni bitta kriteriyimga tushadigan odam kelmadi hali. Bitta kriteriyim bu o'sha odam meni hozirgidan yaxshiroq qilish kerak. Men hozir qanaqa odamman? Meni yaxshiroq qilishimga undasa, yaxshiroq bo'lishimga din tomonlama ham, insonlik sifatida ham meni yaxshilikka yetaklasa, orqaga emas, yaxshilikka oldinga yetaklasa, shu odam shunaqa odamni uchratmadim. Tushunasizmi? Men uchun nisqolka bu sevgi, muhabbat, voy gullar narsa emas menga. Menga o'sha narsani ko'rsam, shu masalan, meni naprot yaxshi bo'lishimga shu odam qanaqadir yordam beryapti degan narsani men tushunsam, kimdadir men shu odam, men uchun shu odam podxodish bo'ladi. Baribir qidir o'shanaqa narsani qidirgansiz, o'sha insonni bo'lmagan i u sevgi deb ayta olmayapsiz. O'sha narsani, to'g'rimi? Men uchun sevgi yo'q. Sevgi yo'q. Sevgi faqat yaqinlaring uchun. Men nima demoqchiman? Yaqin aytdim-ku, sevgi bor deb. Bu любовь просто. Bu любовь это любовь есть ко всем. Любовь hamma narsaga bo'lishi mumkin. Даже матоқ ham любовь есть bo'lishi mumkin. Men o'ylaymanki, именно вот er xotin orasidagi qanaqadir bir любовь degan narsaga men ishonmayman. Men o'ylayman, что любовь это в общем любовь. Bo'ldi. Sevgi это в общем вот sevgi. Bo'ldi, yaxshi ko'rish, kimdir ukangni, o'rtog'ingni, akeyni, oyini, adeyni yaxshi ko'rish bu любовь. А bu qanaqadir отдельный любовь. Bu любовь bo'lib uchun, bu любовь akasingil uchun, bu любовь unaqa uchun deb men uchun unaqa emas-da. Qachon oxirgi marta yig'ladingiz? Xursinib, baqiribmi, tanbirmi? Xursinib, baqirib yoqyonsan oddiy san milashka dedi. Men o'zi ko'p yig'laydigan odamman, yig'loqqima. Sal narsaga ham. Yo, kimdir dilingiz og'ritib, men bu xafa bo'lib. Men dilimni faqat yaqinlarim og'ritishi mumkin. Bu uydagilarim og'ritishi mumkin, dilimni rostdan ham. Ko'chadagi odamlar ham bir xillada yomon qo'limga tegadigan ish qilishadi, yomon ham shunaqa tegadi menga, shunaqa xafa bo'lishi mumkin, lekin bular meni tushkunlikka tushiradigan darajada emas. Chunki men o'ylayman, sen kimsan deyman. Hamma o'zini gunoh uchun o'z javob beradi. Sen kimsan, men nima uchun san deb his qilib o'tirishim kerak deb o'ylayman. O'shaning uchun men uchun u odamlar meni dilimni ortolmaydi. Men dilimni faqat uydagilarim, ota-onam, ukalarim ortishi mumkin, yaqinlarim shu. Chunki shular eng yaqin bo'ladi sizga. Ular nimadir deganda sizga yomon tegishi mumkin. Mana masalan, ko'chada odam so'kib ketsa, men uni narsa ta'sir qilmaydi. Lekin uyga borganimda onam bitta gapi bilan mani yer qilishi ham mumkin. Bitta gapi bilan ko'tarishi mumkin mani. Shu, shuni mani ota-onam. Mening onam eng katta tanqidchim. Men onamga hech nima yoqmaydi men qotganimda. Hamma narsadan, yo, negativ emas, hamma narsadan oyimga oyog'i yerda uzilmasin deydilar. И даже mana yaqinda gazetaga ham obloshkaga chiqarishdi. Men juda ham xursand bo'ldim bu narsadan. Men отдельно ma'qul nima qilib, pol yozishdi hayotim haqida. O'shanda ham oyimga borganimda gazetani oyim bu главныйдagi rasmi boshqasini talasa bo'lmasmikan bu obloshkaga dedilar, deb bo'ldikiga. Kerak emas menga bu gazeta oling dedim. Shunaqa. Do'sti biladigan sirizni, hamma sirizni ayta oladigan do'stingiz bor? Men birinchidan sirlarim yo'q. Sirlarim o'zim ichimda olib o'tirishni yaxshi ko'raman. Men odamlarga sirlarimni aytmayman. O'rtoq bilasizmi? Yaqin o'rtoq faqat seni ota-onang bo'lishi mumkin. Yaqin o'rtoqlaring qolganlar sen bilan просто qanaqadir yaxshi munosabatda bo'lgan odam bilan. Masalan, sportchilar, men sportchilar deyman, o'rtoq deya olmayman, men ularni akam deya olaman. Akam, akamdek ko'raman. O'rtoq deb
Masalan, bitta odam o'rta olib ko'raman, o'rta olish mumkin, lekin u degani nima? U odam o'rta, men uni surma etadigan darajada odam degani emas, deyman. Dash uydagilarimga ham kerak bo'lsa, men o'ylagan ichimda hamma narsani etmayman. Men kimni olib o'tiraman shu narsa, lekin men juda ham ko'p gapiradigan odamman. Bir nimani ushab turish, bir nima yengilikni og'zimda unaqa narsa hislatim juda ham. O'shaning uchun hayron qolaman, yo sirni o'zimda saqlayman do'si. Lekin shunaqa yengiliklar bo'ladi, ularga etsang bo'ladi. Masalan, oyimga bir xil narsalar bor, etaman, oyim uni tushunadi. Lekin bir xil narsalar bor, bilan oyimga etsam agar nima bir siqilishlari mumkin, o'ylashlar, men u narsani xohlamayman. Agar bu qanaqadir men o'zimni ichimda meni yeyotgan narsa bo'lsa, shu sir bo'lsa, men aytmayman hech kimga. Bir yaxshi narsa bo'lsa, telefon qilib, voy, nima bo'ldi? Oyimga sirrasi oyimga telefon qilaman, nimadir bo'lsa, voy, nima bo'lsa, oyim, men hozir ishdaman, gaplashamiz, uyga keyin gaplashamiz, qo'yib qo'yalar. Oyingizni shunday bo'lsa. Oyim o'qituvchilar, ingliz tilida. Shuncha inglizcha yaxshi bilar ekansiz. Endi turmush qurishni yaqin yillarda o'ylab ko'rdingizmi yoki hali rejangizda? Albatta turmush qurish niyatim bor, lekin shunaqa turmush o'rtog'i bo'lishni xohlaymanki, birinchidan mana shu hozirgi tushuncham haq dini holida bo'ladi har bir insonni shunaqani izlayotsa. Meni diniy tomonlama yaxshi yetaklaydigan odam bo'lishni xohlayman. Men hozirgi biladigan bilimimga yana bilim qo'shadigan odam bo'lishni xohlayman. Ikkinchidan men o'ranganimda men qabul qiladigan odam bo'lishni xohlayman, chunki bir xil narsa hozir chiroyingga uchib o'ylab oladi, keyin o'ranaman desang chetga qarash boshlaydigan odamlar bo'lishi mumkin. Men xohlaymanki bitta menga qaraydigan odam bo'lishi, bitta meni yaxshi ko'rib, bitta menga sen uydagilar ham yaqinlari men aytibmanki ayollardan shu faqat meni yaxshi ko'radigan, doim menga g'amxo'rlik qiladigan. Menga hamma mana masalan men ko'chada nimadir izlashim kerak emas, menga shuna erim berish kerak, shunaqa odam bo'lsa men shu narsani xohlayman. И uchinchidan men masalan конечно erga tegan keyin men mikrofon olib olib hamma sportchilar bilan intervyu qilishni men yig'ishtiraman, chunki bilamanki bu meni erim yoqmasligi mumkin, lekin sportdagi o'sha faoliyatimga to'sqinlik qilmasligini xohlayman. Shunda turmushga chiqsangiz o'ranmoqchisiz? Albatta. И bu narsa bitta narsa bor, hozir bu haqida gapirish o'rinlimi bilmayman, chunki endi baribir ham bu siyosat, siyosatga men umuman aralashmayman. Lekin ko'p ko'rganmiz o'rangan qizlarni televideniyada. Men ko'rmaganman, o'shancha so'rayapman. Umuman, lekin men ko'rganman Dubayda chiqishadi. Arab Emiratlarida chiqishadi, telekanallarda chiroyli o'rangan qizlar. Shuning uchun men chet elga talpinaman, chunki yo'da men bemalol o'ranib, ham televideniyachi bo'lishim mumkin, ham jurnalist bo'lishim mumkin, shunaqalar ko'p. Shuning uchun men shunaqa bir telekanalga hozir prezident. Shuning uchun men ketdim chet elli anaqalar bor tashkilotlarga, chunki men budushimni именно naqada nima qilmayapman deyish o'zbek televideniyasida emasda. Да, и agar o'rinadigan bo'lsam, yo'da mana bizda bitta muxbir qiz bor, o'rangan. Unga efirga chiqishga ruxsat yo'q. Lekin o'rangan degani bu yomon narsa emas-ku. Hamma o'ranish bu prioritet emas, qanaqadir bu odamni xohlaganidek. Tushunasizmi? Odam nimaga xohlasa pushti rubashka kiyadi, xohlasa oq ko'ylak kiyadi, xohlasa o'rinadi, xohlasa yo'q. Bu narsa shuna qarash kerak deb o'ylaymanda. Lekin bu siyosat. Men bu narsaga aralashmayman, просто o'zim fikrim, men shunaqa ligicha qabul qiladigan bir telekanal bo'lsa, xorijiy bir katta xalqaro shunaqaga shunaqada ishlashni xohlayman. И o'shanda ham men o'zimiz baribir yurtimizni sharafini qanaqadir darajada ko'taraman-da shunaqa orqali. Ko'p gapiraman uyga kelib, voy, adablasman, amnaqa to'yim bo'lishi xohlayman deyman. Amnaqa joyda ana ko'p odam bo'lishi xohlamayman. Oddiy to'y bo'lishi xohlayman. Oddiy deganda bu degan 2 ta 3 ta odam emas. Men 30 kishilik men juda ham yoqdi ideya. Bu fikr. Nima uchun 200 ta odam keladi? Ovqatni yeydi va insiyon ekan insonni yomonlab ketadi bo'ldi. Bu nima kerak bor menga? Menga qiziq, meni yaxshi ko'rgan rostdan ham odamlar to'plansa, meni baxtli kunimda men uchun shu eng katta to'y bo'ladi. Mani rahmatli buvim bilan odam onalari aytganlar. Shoshgan qiz erga yolchmaydi. Sen nima qilaman men 22 voy, hozir men tegishim kerak deb bo'yib turib odamga tegib olib, zato tegdim deb odamlarga ko'rsatishim kerak. Mani zato erim bor, zato tegdim deb kelgan u yoqda uyimda nima bo'yotgani baribir siz biri uchun kimdir uchun yaxshi ko'rinish uchun balkim erga tegasiz gap so'zi bo'lmasligi uchun, lekin uchidagi bo'yotgan narsalarni masalan siz qancha azob chekishingizni chetdagi odamlar sizga yordam bermaydi-ku unda. Siz ularni gap so'zi deb tegib olasiz, bu yoqda nima bo'yotgan hech kim ishi ham yo'q. Oxirida baribir har doim gapirishadi. Nima bo'lsa ham gapiradi, yaxshilikmi yomonlikmi baribir ham odamlar gapiradi. Shuning uchun men oyimam aytadilar ko'p bo'ldi, ana tez deyish kerak, ana qara u tanishimnik deydi, bu tanishim deydi, xilol deydilar. Endi men aytaman, nima deyman, men u odamlarni gapini og'zini yumish uchun men deyib olishim kerakmi hozir?
сізге хавас қылып, сізге юнәлішіңізде енді кетмоқчы болатын, асосан барып сізге менің қызлар хавас қылса керек. Шу сізге юнәлішіңізде кетмоқчы болатын қызлар үшін нималарны мәслихат берәді? У хаятты ең қадірлі деген нәрсе бұл уақыт болуы керек. Шу уақыт егер жетерлі болса, менімше уақыт ең керекті нәрсе. Хохиш ондан кейін ам хамас болады. Yig'lab, ana kino ko'rganingiz bo'lganmi? Shunaqa kino yoki serial? Kino emas, men bitta kitob esimda qolgan, o'shani o'qigandan keyin rostdan ham shokka tushganman. Bir tunda o'qiganman shu kitobni, yig'laganman, shu bo'lgan. Voqeada, to'g'rimi? Qanaqadir? Rostikasin bo'lgan narsa, Suvat sajjonnaya zajiva, o'tta o'sha arab emiratlari tarafidagi bir qanaqadir chekka qishloqda bo'lgan narsa, bir ayolni pochchasi yoqib yuborgan. Уже айол кеген убежище излеп чықып кеткен Европаге, уже Европада даволанып, ергетегеп, уже китап язген. Уже оқыген мабақиясын, қанақы үйдегілері, отасы ғуынге, қанақы мұнасыбат қияны, қанақы үрген, қанақы қиншілілден өткен ке, оқырды бензин қойбе оқыларшыген. Уже оқығаннан кеген ростынам, ойлеген мән мәу вабшы, зулеші ваткені кеме онды деген мәу, одамлен көріп, мотивация олем өзінге. Ойлы азалары сақыды кәпір берейін, кейіз, онес, онес оқытушылы еттіз. Uydagilarim haqida ko'p gapirmayman, ko'p rasmim joylashtirmayman. Chunki oilamga men to'g'risini aytsam, ko'z tegishini yoki lishni, masalan, nima bo'lishini qiziqish bo'lishini xohlamayman, lekin aytaman, kichkina ukam maktabda o'qiydi. Katta ukam Qozog'istonda, Qozog'istonda o'qiydi, o'sha yerda ham ishlaydi ham o'tdi. O'zining sohasi bo'yicha yaxshi ko'rgan sohasi bo'yicha neftigaz sohasi bo'yicha. Adam gos davlat ishida ishlaydi. Onam shu o'qituvchilar. Otangizni sizga bergan eng yaxshi maslahati hech qachon esingizdan chiqmaydigan. Menga ota rozi, xudo rozi deydi odam har doim. Daj bir xilda bo'ladiki, endi bu narsa aytish kerakmi bilmayman. Nu, ba'zida ishdan keladi, mana masalan oyim ko'p razyezdlarda bo'ladi, kechlar muqaddar. Adam kelganda men kutib olib, nechta bo'lsa ham kutib olib, ujin beraman, o'zim ovqat tayyorlab beraman. O'shanda ba'zi paytlarda shunaqa bo'ladiki, men xuton o'qotgan paytda adam kelib qolishlari mumkin. Namoz o'qotgan paytimda adam kelib qolishlari mumkin. Ujin kelib o'tirganlarda men tushadi ichimga, voy adam och o'tiribdilarmi deyman, tez-tez o'qishga harakat qilaman. O'shanda adam yetarliki, daje bilasizmi, daje ro'zani ham masalan ayollar o'sha erkidan so'rab tutish kerak deyishadi-ku. Men odam aytgani bu shu xudo rozi, ota rozi, xudo rozi. Sen agar men rozi qilsang, sen ham ishlaring o'qishi deyiladi. O'shaning uchun men nima bo'lganda ham odamni rozi qilishga harakat qilaman. Oxirgacha shuni harakat qilaman. Bitta narsadan qo'rqaman. Bizda oilamizda o'zimiz mana shu qarindoshlarimiz shunaqa narsa bo'lganki, meni xolamni yaxshi ko'rgan insonga berishmagan. Otasi otasining gapiga tegi, mana dodam gaplarga kirib tegmagan. Xo'p deb. Men shu narsada fikrimiz ikkilanib ketib, bo'linib ketishni xohlamayman. Otam bilan o'zim yuragimga ham qarshi bo'lishni xohlamayman. Agar mabodo shunaqa bo'ladigan bo'lsa vaziyat, otamni ham nima qilishni xohlamayman. Shuning uchun Alloh shu nasib qilsinki, otamga ham yoqadigan, menga ham to'g'ri keladigan odam bo'lsa, shuna men yaxshi bo'ladi men uchun. Jamiyatimizda sotsin biron nimani o'zgartirish endi sizga berilsa-da, endi tasavvur qiling. Shunaqa bo'lsa, nimani o'zgartirgan bo'lardingiz? Bitta narsa o'zgartirgan bo'lardimki, mana bilasizmi, bitta narsa aytaman. Ingliz tili o'qiganda chet eldan Kaliforniyadan kelgan Mr. Joseph degan odamda o'qiganman. Ular afroamerikanlar edi. Ibotga yashashga kelganlar. Menga bitta narsa aytganlarki, men juda ham yaqin edim odam bilan, ko'p gaplashardim, yaxshi ko'rardim gapini eshitishni ingliz tilida. Keyin o'sha odam aytardiki, "Hello, ingliz tilida aytardilar-ki, nima uchun bu O'zbekistonda odamlar va'da beradi, esdan chiqib ketadi, ketib yuborishadi. Masalan, bo'ldi, o'ke qilamiz" deydi. Shunaqa bizda bor-ku, odamni xafa qilmaslik uchun ham balkim siz bo'ldi, bo'ldi qilamiz, xo'p o'ke deb ketasiz, keyin esingizdan ham chiqib ketadi. Bidarsan qilardimki, va'da berdingmi, shu va'dangni ustidan chiqqan, chunki shu odam senga ishonib turgan bo'ladi, masalan. Bir nimaga erish uchun birovni boshini, kallasini bosib o'tib ketish menim uchun nasib yo'qmaydi senga. Shu narsani o'zgartirgan bo'lardim, o'zini o'ylab, odamlarni yomonlik qilib, o'ziga yo'l izlab, hamma itlar o'tib ketishdi men uchun narsa emas. Hamma o'zini yo'lini tanlab, to'g'ri yo'l bilan borib erishsa, shu narsa men uchun eng muhimda, mana shu bir-biriga yolg'on gapirmasligini. Odamlar nima shu yolg'on bilan ish bitirishi, tanish bilishchilik qilib, chunki bilasizmi, juda ham yomon tegishi mumkin bu odamlarga. Tanish bilishchilik bu juda ham alam qilar odamni shaxsiyatiga tegadi. Chunki ko'p ko'rganman shunaqa narsani. Oddiy mana bitta holat ko'rganman, oddiy o'chirit. Shu o'chirtda turibdi bittasi. 2 soatdan bora, lekin kimdir keldi, men ishdan chetdan voy,
5 шашып өтіп кетіп жатты. Неме үшін? Бұл жәмиетті хамма тең. Сен кімді таныш болмайсың? Сені өшіртіп тұр. Бұл добр, пожалуйста. Үш нәрсені таныш білішчілік деген нәрсені ұмма жоқ қылған болардым ба. Chunki o'zimiz soqamda shunaqa bor deyman, bitta aytmayman qaysi federatsiyada bor shunaqa narsa. O'zini jurnalistlar bir yaxshi narsa bo'lsa, o'zini jurnalistlarga aytishadi. Bu yerda biz material tayyorlab kelganda, zo'r-zo'r materiallarni o'zlariga chiqarib, tadbirga-da, bu yerdagilar qolib ketadi. Yoki 1-2 soat qolganda, voy, uchta tadbir bor edi, kelasizlarmi deyishadi. Yoki o'zini masalan yaqinlarini kirgizib boradi. Shunaqa joylar ko'p bo'lgan. Men eng alam qiladigan narsa bu shu. Vatan sog'inchida yurgan musofirlar yoki o'sha chet elda yashab qolib ketganlar bo'ladi. O'shalar uchun samimiy tilaklaringizmi yoki so'zlaringizmi yoki qanaqadir taklif? Men odamlik bilasizmi degan bo'lardim. Odamning qo'lidan hamma narsa keladi. Odam o'zi ishonsa, masalan, Mahmud Murodov ham musofir bo'lib ketgan, u ham roltin yeb stroykada ishlardi, bitta anaqada yashab 80 ta odam bilan tikchikini xonachada. Lekin shu odam shuni shunaqa xohladiki, chin dildan xohladiki, erishdi. Hozir menga aytdilarki, restoranga kirib bemalol 1200 evro tashab ketish mumkin. 1200 evro qancha u? Juda katta pul. 1.5 ming atrofi bo'ladi. Bemalol dedi. Shu narsaga erishdi-ku. Lekin sizlarning ham qo'lingizdan keladi shu narsa. Xohlab, ishonib, shu narsaga baribir yo'lini topib ketish mumkin. Hamma narsani odam insonni shunaqa Alloh yaratganki, hamma anaqa aqli ham yetadi, kuchi ham yetadi. O'zini qo'lda hamma narsa o'zgartirish, kuchli bo'lishni, sabr qilishni tilagan bo'lardim. Kanalimiz haqida fikringiz va intervyu sizga yoqdimi yo'q? Yoqdi. Juda ham ответственный odamlar ekan, chunki men aytdim-ku, men uchun vaqt eng qadrli narsa. Men sizga 3 marta mana perenos bo'ldi, chunki vaqtim yetmayapti. De, vaqtni eng qadrli deb odamman va u yerda mana точно bo'ldi. Birmi bir. Kel shunaqa odamlar, men juda ham hurmat qilaman shunaqa odamlarni, muomilasi yaxshi odamlar. Mana shu ishlayotgan xodimlarni hammasini muomilasi ham shu hammasi joyida. Menga yoqdi juda ham. Intervyu qanday bo'ldi? Yoqdimi, zo'rmi? Men endi bilasizmi nima uchun? Menga emas, odamlarga yoqsa men uchun shu eng katta yutuq bo'ladi. Odamlar ko'rib o'ziga nimadir yoki men haqimda fikri qanaqadir сложиться qilsa yoki yoqsa bildirma olsa odam o'ziga men qilsam bo'laman shu narsadan. Shuning bilan ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizga taklifimizga yo'q demasdan kelganingiz uchun kattakon rahmat. Keyingi intervyularda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling deb qolamiz. Kanalga obuna bo'lishingizni yangi bo'lsangiz, mana podpisatsiya bilan yonidagi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, tezda xabardor bo'lib turasiz. Xayr, sog' salomat bo'ling.